salom dahshat armiyasi bu videoda ufc ikki yuz to'qson to'qqizdan keyin asosiy xabar haqida gaplashamiz ya'ni albattigi jangchilar qancha pul topgan va bu turnirga boshqa jangchilarni reaksiyasi albatta bitta dahshat layk bosing yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar bo'lsa boos dastin pare g'alabasiga brilliant hali ham yorqiramoqda jastin geyji dastin pare brilliant belon muhammad yaqin orada parye aniq faoliyatini tugatmaydi aljo sterling qani ketdik dastin ha la'nat yaxshi chap kross o'ng huk qaltis bolani yo'q qildi ariel helvani bu dastin pare uchun zo'r g'alaba edi u anderdokf bo'yicha ko'plar uni prezsendentga o'lja qilib berishmoqda deb o'yladilar ammo bugun emas sendini bo'lsa qaytadi u juda ham yaxshi ammo bu kecha dastinniki edi bu juda ham qoyil maqom sport aleks valkanovskiy tajriba mana shunday ko'rinadi bravo islom mahachev juda ham zo'r dastin bravo brilliant konor mangregor fransuz bolalar zo'r jang ko'rsatdilar tabriklayman dastin pare benoa deniel emmanuel makron arel yan jang haqida man bu jangni uch barobar tezlikda ko'rgandek bo'ldim ya'ni bu bolalar qanchalik tez ekanligini hisobga olsak paulo kosta petr yan va so'ngdan juda ham zo'r yaqin jang belal muhammad agar petryan bi yana bir marta hakamlar qaroriga mag'lub bo'lsa bu juda ham yomon bo'ladi aljos sterling qanday yaqin jang yanda qanday bosim bo'lganini tasavvur qilish qiyin so'ng ham juda ham zo'r ko'rindi Kurashdagi yaqin jangdan keyin unda kuch qolmadi zo'r yaqin jang Alex Volkanovski. juda ham zo'r jang shuga aljostering chitoda o'sha korpusga zarba jangni tugatish mumkin edi qalta someli bu kecha zo'r ko'rindi wow, va unga qaytdi ammo shon hamma raundlarni oldi bilan muhammad fin distansiya tezlik shon juda ham zo'r adel Helwani. Madalena Gilbert madelena 3-raundda zarba bilan finish qildi vou wow, qo'yilmahon finish bu faoliyat degan zo'r g'alaba Madalena uchun. Madalena shavkatni ham jangga chaqirdi bilan muhammad Men kimga no qarshi kamarimni himoya qilsam ekan? albatta do'stlar, bu jangning fikringiz qanday bo'ladi pastga yozib qoldiring hammasini o'qish man uchun qiziqarli bo'lardi og'ir vazni kmadan texnik nokaut bilan ikkinci raunda mag'lu qildi va uch yuz sakson ming dollar ishlai va ellik ming dollar bonus uni raqibi 170 yuz yetmish ming dolla yengil eng Piotr vazni peteryan so'ng yadoni mag'ub qildi va to'rt yuz ming dollar ldi shartnomasi bo'yicha uni raqibi so'ng Yadong bir yuz o'n ming dollar ishlab topdi yarim o'rta vaznda Jack madalena gilbert bernsga qarshi va texnik nokaut bilan uchinchi raunda madelena g'olib bo'ldi va ikki yuz o'ttiz yetti ming dollar oli va ellik ming dollar kecha jang uchun uni raqibi gilbert Burns 220 yuz yigirma ming dollar oldi yarim o'rta vaznda Michael Page kevin hollandga ke qarshi hakamlar qarorga 'g'olib bo'ldi va sakson ming dollar -e ishlab topdi uni raqibi kevin holnd bo'lsa bir yuz yetmish ming dollar shartnoma bo'yicha oldi komen yengil vaznda dattin pariye benua sendenini nokaut qildi ikkinchi raundda va bir million uch yuz ming dollar ishlab topdi uni raqibi benua ikki yuz besh ming dollar oldi ikki jangchi yana ellik ming dollardan qo'shimcha bonus oldilar ya'ni turnirning eng zo'r jangi uchun asosiy jangda yengil vaznda shono melli va chito titul jangi bo'ldi shono melli verani hakamlar qaroriga ko'ra mag'lub qildi va kamarni himoya qildi shono meli bir million yetti yuz ming dollar -e ishlab topdi uni raqibi chito vera bo'lsa ikki yuz ming dollarni oldi Do'stlarimni anana ko'rish savolini bermn jangchilar shuncha qiynal vazn tashlaydi diyeta tayyorgarlik va bu olgan arziydimi aziydiyk yo'qmi aynan shu xabarga hammanglarni fikringlani pastda o'qiyman aynan shuncha gonorar bo'lishini kutganmidingiz yoki ko'proq narsa bo'ladi deb o'ylaganmidingiz albatta fikringizni pasta yozib qolding prosmotr uchun hammaga rahmat yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar va albatta bu videoga like bosinglar do'stlar